بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله تعالى يحمد وصلى الله عليه وسلم فيغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يسلم وسلم وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكة المكرمة الله سبحانه وتعالى عزيز مقدس قيان إن أولوك مؤمن مسلم الله نقبل إله قيان مكة المكرمة دمز. Biz taraflarda odatda kitobxonalarda odamlar kam bo'ladi. Kitobxonalarga odamlarimiz kirmaydi. Hozir mana shu yerdan ko'pchiliklarimiz telefonlar bilan avvora bo'lib yuribmiz. Lekin alhamdulillah bu arab diyorlarida hali ham kitob o'qishlik degan bir odat, kitob o'qishlik degan holatlar bor. Mana shu inson masalan hozir bu yerga kitobni sotib olishlik uchun kelgan, lekin mana shu turibdi. Qarang, men qaysi tilda gapirayotganimni yaxshi tushunmaydim. Kitobni sotib olishlik uchun kelgan vaqtini o'zida mana shu joyda kitobni o'qib turibdi. Biz aytardikki, hurmatli mo'min musulmonlar, o'zlarimizga, farzandlarimizga kitob o'qishlik degan yo'lni, kitob o'qishlik degan sunnatni o'rgataylik. Qarang, mana shu kitobxona ancha kitoblar bor. Ancha kitoblar bor va yana qaysi kitobni so'rasangiz beryapti. Undan tashqari odamlar kelib, mana shu yerda kitoblarni sotib olishib, sotib olgan kitoblardan xursand bo'lib ketishyapti. Alloh subhanahu va taolo har birlarimizni ham qalbimizga mana shunday kitoblarni muhabbatini bersin. Kitobni yaxshi ko'rishlik bu insonni ilmga bo'lgan intilayotganligi, insonni ilmga bo'lgan qiziqishlarga dalolat bo'ladi. Mana bu yerda ko'rib, kitoblarni ko'rib faqatgina quvonasiz, xursand bo'lasiz. Balki mana shu kitoblarni qanchalarini bizi ota-bobolarimiz, Imom Buxoriylar, Imom Nasafiylar, o'zimizni O'rta Osiyodan o'tgan imomlarni kitoblari Makka-i Mukarramada insonlarni qiziqtiradi. Mana shu yerga kelib nima insonlar bu kitoblarni qiziqib o'qishyapti. Ammo biz o'zimizni ota-bobolarimiz yozgan kitoblardan ham uzoqmiz. Ko'rib, bu yerda ancha-muncha kitoblarni sotib oldik. To'g'ri, ko'piga bizning pulimiz yetmadi. Qani endi hammasini sotib olsang, olib borib o'qisang, insonlarga shuni yetkazsang degan bir qalbingda hissiyot keladi. Alloh subhanahu va taolo har birlarimizga mana o'sha Qur'oni Karimda tushgan iqro, o'qing degan oyat karimaga ko'ra ilm o'qishligini, kitob o'qishligini Alloh taolo har birlarimizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.